Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli O'zbekiston xalqi. Man Ravshan Ilhomjonovich, Shahzod Uzoqov, ya'ni Gold taxallusi bilan tanilgan MMA aralash jang san'ati ustasi sportchimiz, advokat hisoblanaman. Hozir shu kunga qadar O'zbekistonimizda dolzarb mavzu bo'lib kelgan, ya'ni Gold mavzusi bo'yicha bir bayonot bermoqchiman. Goldni shu kunga qadar barcha tergov va sud jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi va nihoyasiga ko'ra Gold o'zi qilgan qilmishlari bilan aybli deb topilib, 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni o'tab chiqquniga qadar, aziz muxlislar, O'zbekiston xalqi, Goldni muxlisi bo'lib qola olasizmi? Unaqa emas. O'zbekistonni yuragi подписаться bo'lganmiz biza. От души, душевный душу. Sotilganlar otilmadi, otilganlar sotilmadi, ona. O'zbekiston, alhamdulillah, mana alhamdulillah ozodlikka chiqib oldik. Onamga bu safar gul olib kelmadim. Onamni o'zlari gul bo'lib turibdilar. Onamni onang manaman degan gullar uyaladi. Man sizlarni поддержка laringizni, har birlaringizni поддержка laringizni eshitdim va ko'rdim va sezib kelyapman. Sizlarga rahmat, kattakon. Sizlar bilan hali inshaalloh butun dunyoga O'zbekistonni bayrog'ini, O'zbekistonni nomini eshitgan payti badanni bijillatayotgan qilamiz inshaalloh. Достойный мужики demayman. Достойный мужик lik qila olmadik. Достойный мужик lik bo'layotgan bo'lsa, onamizdan ko'z yosh chiqmasligi kerak edi. Порядочный мужик bo'lamiz bundan keyin. Давай, мужики.